Akalar, tayyor Gentraga qiziqqanlar bormi? Qora. To'rtta yumshoq baloni ham qarang aka, yangidek turibdi. Круговой тонировка si, круговой шумка si ham bo'lgan ekan. Yop, просто mashinani qarang, yop. Olib maza qilib minadigan ekan. Чехол полик, rul, Malibu, monitorlar qilingan ekan aka. Injektor metanlari bilan ekan aka mashina. Mashina holatini qarang aka. Bu ham top toza. Top-toza. Bu ham top toza. Ruxsati bormi tonirovka? ГАИ gacha любой joyga javob beraveramiz. Pulti ham bor ekan aka. Injektor metani bilan mashina tayyor. Optra. Optra американка larda original ekan aka. Mashinani diskali balonlari ham чётко turibdi. Yana bitta ko'ringlar akalar, oma olib maza qilib minadigan bunaqa обшивка lari ham qilib qo'yilgan ekan. Круговой тонировка si, lyuklari bilan aka. Bunaqa mashina omali nechi pul aka? Bo'lishi 11 750 dollarga beramiz. 11 750 dollarga. Akalar, qayerda bor? 11 750 dollarga olma, чёткий narx. Qiziqqanlar bo'lsa, 93 484 20 04, bemalol telefon qilasizlar, kelaverasizlar. Variant varianti yo'q akalar, bo'lsa maksimum bir haftaga beriladi. Bank bank qilinmaydi akalar. 5000 pulim bor deb, iltimos, bezovta qilmaysizlar. Kelib ko'raman desalaringiz, sharqdan tushishda, Kirgilida sharqdan tushishda uchinchi навес da tagida mashinalar turibdi. Bemalol telefon qilib kelaverasizlar.